Ekologiya va atrof muhitning ifloslanishi inson salomatligiga jiddiy ta'sir ko'rsatishi va xavf solishi haqida ko'p gapiriladi. Ayni kuz mavsumida daraxtlardan to'kilayotgan barg xazonlarini yoqishning ham zarari katta. Bu kabi salbiy holatlarning oldini olish bilan shug'ullanadigan Qashqadaryo viloyat ekologiya boshqarmasi va boshqarmaning Kitob tuman nazorat inspeksiyasi tomonidan o'tkazilgan reyd tadbirida ham xazonlarni to'plab olib, olov tutatayotgan 53 yoshli fuqaroning noma'qul harakati to'xtatib qolindi. Endi yoqmasa bo'lmasa to qayga chiqarib tashlashni bilmasa shuning yoqdik. Bu zarar ekan bilmasdik. Ha endi bundan o'zimga tegishli xulosa chiqardim, yoqish bo'lmas ekan. Kitob tumani Guliston mahalla fuqarolar yig'ini hududida istiqomat qilayotgan bu fuqarodan tushuntirish xati olinib, bazaviy hisoblashning 3 baravari miqdorida ma'muriy jarima jazosi qo'llanildi. Atmosferani ifloslantirish bilan bog'liq bunday holatlar Qashqadaryo viloyat hududida joriy yilning hozirgi davriga qadar 210 tani tashkil etib, 180 nafar fuqarolardan 36 million 690 224 so'm miqdordagi jarimalar undirildi. Ushbu targ'ibot tashkilot ishlarini olib borish jarayonida aniqlangan holatlar bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 88-moddasi 1, 2, 3 qismlariga asosan huquqbuzarlarga nisbatan keskin choralar ko'rib borilmoqda. Atrof muhitga zarar keltirish bilan bog'liq bunday holatlarga qarshi viloyat va tumanlardagi ekologiya mutasaddilari hamda xodimlari tomonidan muntazam kurashib kelinmoqda. Shu viloyatimiz bo'yicha 15 ta tuman bo'ladigan bo'lsa, 15 ta tumanda ham kunlik holatlar bo'yicha biz ma'lumotlarni yig'ib, ushbu ma'lumotlarni har kunlik holati bo'yicha soat 4 gacha O'zbekiston Respublikasi Ekologiya atrofini muhofaza qilish davlat qo'mitasiga taqdim etib bormoqdamiz. O'tkazilgan reyd tadbiri davomida shuningdek Kitob tumani markazidagi yo'l va hududlarga to'planib qolgan chiqindi hamda barg xazonlari olinib, mavjud yo'laklar toza va ozoda holga keltirildi. Bunday amaliy ishlardan ko'zlangan asosiy maqsad albatta tabiatni turli zararli unsurlardan asrash hamda odamlar salomatligini kelib chiqishi ehtimoli bo'lgan kasalliklardan himoya qilishdir.